Assalomu alaykum. Xo'p, LinkedIn keng o'ta plastika. Hozirgi eng ko'p aktual muammolardan biri desam bo'ladi. Ko'pgina bemorlar ko'pgina reklamalarga ishonib, quloqlarini nit orqali tortqizishyapti. Bu protsedura vaqtinchalik hisoblanadi va salbiy oqibatlari judayam ko'p. Bemorimiz ham xuddi 3 oy avval quloqlarida nit orqali tortqizgan chalqan quloqliklarini va o'zlari xohlaydigan rezultat olmagan va qo'shimchasiga doimiy ravishda tortib turuvchi og'riqni o'ziga orttirib olgan. Hozir biz bularda o'rtoplastik amaliyotini olib tashladik va nitlarni ham olib tashladik. Hozir rezultatni ko'rsatib olib kelamiz. Bemorimizga mana chiroyli qilib quloqli leplarni shakllantirib berdik. Protezavitok, lateral oyoqcha, medial oyoqcha. Albatta, nitdan keyingi ishimiz biroz qiyinroq bo'ladi. Chunki bizani juda ham qiyinlashtiradi. Endi sizlarga chiqqan nitni ko'rsatib o'taman azizlar. Mana chiqqan nitlarimiz qop qoragina bo'lib turibdi. Mana oq fonda ko'rishlaring mumkin. Xudo xolasa endi natijamiz yaxshi bo'ladi. Sizlar bilan natijani bo'lishamiz azizlar. Bizani kuzatinglar va sekingina videoni shalqon quloqdan ishlab yuborib qo'ying. Bitta like bosishni unutmang.